Bunaqa go'p-so'p hali hech kim qilmagan. 1, 2, 3. Yapasın. To'xta. Commissionare, jag ber om ursäkt att jag skrämde. Jag skulle ta lite intervju från dig. Vi har en tjej lastbilschaufför. Så att i våra länder, det finns inte. Jag ska översätta bara. Men so'radim, bizani O'zbekistonda o'zbek ayollarimiz gruzovoy haydamaydi. O'shanga ozgina seni intervyu olmoqchi edim. Vad heter du? Linnea. İsmi Linnea ekan, gruzovoy ovoz chiqyapti, eshitilmayapti. Go'p-so'pni dodasi bo'ldi lekin, o'zi qo'rqib ketdi. Linnea, hur tyckte du att du ska köra lastbil? Varför? Det är roligt. Det är roligt. Jag tycker det är roligt. Bu yerda menga qiziq buni haydashyapti. Biz ham ayollardan apros qilamiz. Ularga qiziq bo'larmidi? Hur mycket tjänar du? Hur mycket jag tjänar? Ja. Det får de inte veta. Qancha topasan dota? Bu yetkiz kelmayapti, lekin men aytaman, 3 dan baland topadi. Bizlar ayollar haydagan bo'larmidi 3000 dan oshirib? Shuna fikrlarni o'rganamiz. Linnea, trivs du bra på jobbet? Absolut, det gör jag. Ish bilan qoniqarsanmi do'man? Juda ham yaxshi dotdi, qoniqarli dotdi. Vad kan du säga till uzbeker? Ostbelava sevamen. Masha